Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kobult nechi pul ekan? 160 so'rayapmiz. 160. Счёт справка. Nomer taqilgan. Gaz, balon. Ha, 7000 yurgan ekan. Demak, чехол polik qilib qo'yilgan, hamma narsa, чехол larini yechib qo'ygan ekansiz. Ha, bagajda turibdi. Mashina tiniq holatda, 7000 yurgan yangi mashina. Kobult so'ragan azizlarimiz uchun. Mana balon holatlari. Savish kerak ekan. Metallda qilingan. Minishga tayyor qilingan, xudo xohlasa olish kerak, minish kerak. Yangi Kobult so'ragan azizlarimiz uchun. Mana. Buni aylantirib обзор qilishda ham hojati yo'q. Hamma joyi yangi turibdi. Aka, nomer berasiz. 88 804 06 06 206. Kelishtirib berasiz, xudo xohlasa. So'ralishi 160 ekan, kelishtirib beradilar telefon qilib, jazman kelib ko'rgan odamga. Sotilsin, aka.